الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم تمن بالخير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بغن براسك سكرق صحبت قدش رجم بار mavzular içinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem etrafındaki ayollar tüm sohbetlerimiz devam ediyordu. Hatice anamız haklarında sohbetimiz, Fatime anamız haklarında sohbetimiz, Sauda binti Zam'a radıyallahu anha haklarındaki sohbetimiz kısaca muhtasar oldu. Şimdi orada Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in Risolat meydanidagi chekkan alamlari, dushmanlardan tortgan musibatlari to'g'risiga, shu mavzuga aloqador Toif hodisasini gaplashamiz. Toifdagi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning duolarini biroz suhbatlashamiz. Hozir ovozimiz pastlab ketdi. Endiçe, endi yaxshimi? Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallam risolat vazifasi bilan vazifalanib Makkada bu vazifani ado qilishni boshlaganlarida atroflaridagi eng yaqin odamlar, qarindoshlari, amakilari bu zotning atrofida bu zotga siylay rahm qilish kerak bo'lgan odamlar bu zotga qarshi chiqishdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni pas kelyaptimiz. Hozir o'chiraylikchi. بسم الله الرحمن الرحيم هند قنقة هنا فاسم يا ياخش ايش تلي يبتو من ده طب نبي صلى الله عليه وسلم رسالة موضوع لها حقا ورسالة نين تا أمتك يتشيكة بوغن دوردك أغر امتخالر silsilasining boshi haqida biroz suhbat qilmoqchimiz. Inshaalloh shomga qadar Alloh nasib qilsa bu suhbatni muxtasar shaklda keltirmoqchimiz, suhbatlashmoqchimiz. Nabiy sallallohu alayhi va sallam risolatni yetkazishni boshlaganlarida u zotga asosan atroflaridagi eng yaqin odamlar qarshi bo'la boshladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni himoya qilganlardan ko'ra u kishiga qarshi bo'lgan odamlar eng yaqin qarindoshlari edi, amakilari edi. U zot sollallohu alayhi va sallamga ko'mak berish uchun vazifaga o'zlarining hissalarini qo'shishi lozim bo'lgan odamlar qarshi chiqa boshladi. Ularning qarshiligi og'irlashib ketdi. Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallamga joniyu moliyu hayotini fido qilgan zot Hadicha onamizdir bular. Hadicha onamiz mingta erkakning
qilishi kerak bo'lgan ishni o'zlari yakka qilardilar. U zot sallallohu alayhi va sallam eng og'ir kunlarda Xadicha onamizning ko'maklariga suyandilar. U zot sallallohu alayhi va sallam o'zlari yetimlikda o'sib, Abu Tolibning qaramog'ida yaqin odamlaridan himoya olaman deganlarida hammalari yuz o'girganda Abu Tolib iymon keltirmasa-da Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga ko'maklashdi. Yordam berdi. Qo'lidan kelgan hamma imkoniyatini Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga xizmat qildirdi. Nubuvvatning 10-chi yilida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning himoyalarida turgan eng katta ko'makdagi odamlar vafot topdi. O'shalardan bittasi Xadicha binti Huvaylid radhiyallohu anha bo'lsalar, ikkinchisi Abu Tolib edi. Abu Tolibning vafotiga juda qattiq xafa bo'ldilar. Uning nafaqat vafotiga, iymon keltirmasdan vafot topishiga qattiq achindilar, yig'ladilar va o'sha yilni Xadicha bilan Abu Tolibning vafot etgan yilini Amul Huzn xapalik yili deb nomladilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga o'ta og'ir musibatlar yetkazib turgan mushriklar Abu Tolibning vafotidan keyin bu zulmlari haddan oshib ketdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Ka'baning soyasida nima qilishni bilmay o'ylardilar. Alloh yordam beradi, lekin Allohning yordami uchun yer yuzida ansor qidirishlik kerak. Kimga borsam ekan deb xayol qildilar va o'zlari yoshliklarida emizikli onalarini, ya'ni bu zotni emizgan Halima onamizning qabilalari tomonga borishni reja qildilar. Ya'ni Halimaning o'g'illari, Halimaning aka-ukalari bor edi. Bular emizishlik ma'nosida payg'ambarimizga tog'a hisoblanardi. Bu bir ma'noda Nabiy sallallohu alayhi va sallamga umid berardi. Ikkinchi ma'noda Toif bilan Makkaning o'rtasida siyosiy kelishmovchiliklar bo'lardi. Toif biz zo'rmiz derdi. Makkaliklar biz zo'rmiz derdi. Har kim o'zining ko'zi bilan o'zining siyosiy kuchini, quvvatini ko'rsatishga urinardi. Mana shu jihat ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni Toifga borib, o'sha joydan ansor qidirishlariga turtki bo'ldi. Reja qildilar, aytdilarki, Toifga borsam, albatta Toif meni qabul qiladi, tog'alarim bor u joyda. Meni qabul qilishgandan keyin Makkaga qarshi kuch bilan, quvvat bilan, himoya bilan kela olaman degan xayolga bordilar va hech kimga bildirmasdan Zayd ibn Harisa radiyallohu anhuni olib birgalikda piyoda yo'lga chiqdilar. Otda chiqmadilar. Nima uchun otda chiqmadilar desa, siyrat ulamolarimiz aytadiki, otda chiqqanlarida Makka mushriklari Muhammad qochib ketyapti deb orqalaridan quvishardi. O'sha qochib ketyapti degan gapni yo'qotishlik uchun siyosiy ma'noda buning ehtiyotini qildilar va piyoda yo'lga chiqdilar. Makka bilan Toifning yo'li tikka yo'ldan 120 km. Tog'lik yo'ldan 80 km yo'l. Xolos qiling, shu yo'lga piyoda chiqdilar. Biz risolatning da'vati uchun, islomning yoyilishi uchun, dinimizni himoyasi uchun nechi qadam tashadik. Biz bu dinimizning butun dunyo bo'ylab tarqalishligida xizmat qilgan zotlarning xizmatiga naqadar shukr aytdik, naqadar ularning haqlarini his qildik. 120 kilometrga piyoda yo'llarida Zayd ibn Xorisani olib yo'lga chiqdilar. Din da'vati uchun, islom uchun. La ilaha illalloh kalimasining bayrog'ini baland ko'tarish uchun chiqdilar. Bir oylik yo'l taxminan. Bir oy taxminan yo'l yurib borib, Nabiy sallallohu alayhi va sallam Zayd ibn Xorisa bilan birga Toifga yetib bordilar. Toifga borganlarida Toifning eng kattalari bu tog'alarining oldiga borib suhbatlashdilar, ular bilan gaplashdilar. Ulardan 3 kishi
Nabi sallallohu alayhi vasallamning gaplarini eshitib, nima kelding deydi. Nabi sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, men payg'ambar bo'ldim. Alloh menga vahiy jo'natdi, menga yordam beringlar. Menga yordam bersanglar, bu risolatni ansori bo'linglar. Qiyomatga qadar sizlarni Allohning najotiga va Allohning roziligiga va'da beraman dedilar. Deganlarida toifliklardan bittasi aytdiki, "Ey Muhammad," dedi. "Alloh o'zining diniga payg'ambar o'laroq sendan boshqa odam topa olmadimi?" dedi. "Bir yetim bo'lsang, hech kiming bo'lmasa seni qanaqa qilib sen payg'ambar bo'lishing mumkin?" deb masxara qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makka mushriklaridan qochib, yomg'irdan qochib do'lga tutilganlarini sezdilar bu joyga borganda. Ikkinchisi aytdiki, "Agar," dedi, "sen payg'ambar bo'ladigan bo'lsang, senga ergashishimiz mumkin emas," dedi. "Chunki," dedi, "sen," dedi, "seni qavming bilan siyosiy ma'noda biz musobaqadagi odamlarmiz. Sallardan payg'ambar chiqsa, biz qanaqa qilib sallarga ergashamiz?" dedi. "Agar payg'ambar bo'lmasdan yolg'onchi bo'ladigan bo'lsang, unda ertakunda senga ergashmaymiz," dedi. Uchinchilari aytdiki, "Agar payg'ambar bo'lsang," dedi, "Alloh senga," dedi, "osmondan farishta tushursin, guvoh bo'lsin, meni oldimga kelsin," dedi. Mana shunaqangi masxaralarni qilishdi. Din da'vati yo'lida islomni tarqatyapman, men islom yo'lida dinni tarqatyapman degan odam mana shu malomatlarni eshitmas ekan. Dushmanlarning qarshiligini ko'rmas ekan. Dushmanlar tomonidan toshbo'ron qilinarlik darajada yo so'z bilan, yoki haqorat bilan, yoki tuhmat bilan, yoki tosh bilan toshbo'ron qilinishligini ko'rmas ekan, u qilayotgan da'vatida rostgo'yman deyishligidan hayo qilish kerak. Insoniyat tarixida Odam alayhissalomdan to qiyomatgacha keladigan insonlar ichida bir numaralik odam, birinchi darajada turgan odam Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yolg'onchi deyishdi. U zot sallallohu alayhi va sallam bu muomalani ko'rganlaridan keyin, yomg'irdan qochib do'lga tutilganlarini sezganlaridan keyin sizlardan iltimos dedilar. "Meni sizlarga kelib yordam so'raganligimni bekitinglar, aytmanglar. Bo'pti, qabul qilmadinglar. Lekin bu qabul qilmaganinglarni Makkaga aytib qo'ymanglar. Endi qaytib borib uyga kirishim bor, qanaqa kiraman?" degan ma'noda ularga iltimos qildilar. Ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga aytishdiki, "Erta tongga qadar agar Toifni tark qilmasang," deyishdi, "seni o'ldiramiz," deyishdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam kechib chiqib ketishlikdan biroz kech qoldilar. Yo'lga tushganlarida yo'lning ikki chekasiga yosh bolalar, safih, aqli hushi joyida bo'lmaganroq odamlarning qo'llariga toshlarni berib, Nabiy sallallohu alayhi va sallamni toshboron qilishdi. Tosh otayotgan bolalar kimga tosh otayotganini bilishmas edi. Dunyo yaralgandan beri bu zotni singari muhabbat qozongan zot yo'q. Bu zot kabi rahmatanlil olamin kabi zot yo'q. Alloh subhanahu va taoloning eng mahbub payg'ambarini toshbo'ron qilishdi. Zayd ibn Horisa har bitta toshga yo qo'lini, yo ko'ksini, yo o'zining jasadini, yo boshini tutardi. Zaydning boshi yorildi. Qon sharillab oqardi. Hatto ba'zi toshlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oyoqlariga tegib yordi. Qon oqardi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qonni artardilar. Yerga tushmasligini harakatini qilardilar. "Nimaga yerga tushmaslikka harakat qilasiz, ey Allohning rasuli?" deganlarida, "Payg'ambarning qoni yerga tushsa, bu ummatga balo keladi," dedilar. Bu ummat payg'ambarning qonini yerga to'kishligi oqibatida halokatga uchraydi. Ummatning himoyasi uchun qonni yerga tushirmasligim kerak," derdilar. Qochib-qochib og'ir holatda Toifning bir chekkasida uzum bog'ining ichiga kirdilar. Uzum bog'i.
holat tasavvur qiling. Makkadan o'ta og'ir musibat bilan chiqib kelgan zot. Makkadan chiqib keldilar og'ir holatda. Boshlariga mushriklarning o'ta qattiq aziyati tushib turgan payt. Ansor qidirib yurdilar. Kim Alloh uchun menga yordam beradi deb yurdilar. Kelib Toifdagi eng katta ozodagan odamlarga iltimos qilganlarida ulardan rad javobini oldilar. Raddan tashqari toshboron qilindilar. Toshboron qilindilar. Butun olamlarga rahmat o'laroq yuborilgan payg'ambar toshboron qilib quvildilar Toifdan. Boradigan joylari qolmadi. Makkaga kirishlik xatarlik endi. Qayoqqa borishni bilmaydilar. Umidlar uzilgan holat. Yordam beradigan, nusrat beradigan hech kim yo'q Allohdan boshqa. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam chorasiz turganlarida shunday duoni o'qiydilar. Bu duo endi kim menga yordam beradi deb umidsiz bo'lgan erkaklarga, ayolidan aziyat ko'rgan rijollarga, eridan zulm ko'rgan ayollarga, siyosiy maydonda endi kuchim qolmadi, nima qilaman deb umidsizlikka tushgan har bir iymoni bor musulmonga juda katta quvvat beradigan duo. Mana shu duoni inshaalloh hozir birozdan keyin o'qiymiz. Imom Muslim va Buxoriylar rivoyat qilgan hadis bor Oysha onamizdan. Oysha onamiz radhiyallohu anha aytadilarki, men deydilar Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan so'radim. Ey Allohning rasuli, sizni bu Uhud g'azotidagidan ko'ra og'ir kuningiz bo'lganmi? Uhudda mag'lub bo'ldik. Tishingiz jarohat yedi. Omuzingizga bu sovutning temiri kirib ketdi. Bu og'ir kundan ham og'irroq kuningiz bormi deganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bor deganlar va shu Toif voqeasini, Toif hodisasini aytib berganlar. Haqiqatda u Uhuddagi jang edi. Maydondagi urush edi. Qilich ularda ham bor, qilich dushmanda ham bor. Bu mardi maydondagi musibat Toifdagi holatga teng kela olmasdi. Toifda Rasulullohning sallallohu alayhi vasallam ishonib, suyanib borgan joylaridan rad javobini oldilar va uning ustiga toshlandilar. Tosh bilan urib haydandilar. Boqqa kirib nima qilishni bilmay o'tirganlarida bog'ning ikkita xo'jayini bor edi, ularning Addos ismli quli bor edi. Haligi odamlar ko'rdida qalblarida insoniylik bir rahim shafqat uyg'ondida bir toboqda uzumdan bir shingil olib Addosga berishdi. Bor, obor ber shu odamga deyishdi. Ularni Addos tovoqdagi uzumni olib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga olib keldi va qo'ydi. Qo'yganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uzumni olib bismillah deb yedilar. Yeganlarida Addos qarab bismillah dedi. Bu kalimani qayerdan gapiryapsiz dedi. Qanaqa kalima bu? Hech kim aytmaydi-ku bu joyda. Bu Toifda bunaqangi ovqat yeganda bismillah degan gap yo'q. Siz qayerdan gapiryapsiz deganda u kishi aytdilarki, "Men payg'ambarman. Bismillah nomi bilan aytayotgan zot Alloh, sening ham Robbing, mening ham Robbim" dedilar. Mana bu suhbat, mana bu da'vat Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning da'vatchilarining eng qiroli ekanligiga dalolat qiladi. Umidlari uzilgan, butun boshli davlat, butun boshli siyosat maydonida toshboron qilib haydalgan zot kelgan qulni bu kim bo'lardi demasdan da'vat qilyaptilar. Allohning diniga, tavhidga da'vat qilyaptilar. Mana biz musulmon o'laroq kim bilan gaplashar ekanmiz, dinimizni unga chiroyli ma'noda yetkazishga urinishimiz kerak. Umidlari kesilgan, kelajak ko'rinmagan, holatimiz inqirozga uchragan paytda ham oldimizga kelgan insonlarga dinimizni tushuntirishimiz kerak. Addos hayron bo'ldi. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Sen qayerdasan?" dedilar. Addos asli iroqlik edi.
Iroqning Nayniva degan joyidan edi. Aytdiki, men Nayniva'danman dedi. Deganda payg'ambarimiz, ha, Nayniva mı? Bu joyda meni birodarim Yunus yashagan. Addas Nasroniy edi, Nasroniy dinining vakillaridan edi. Nayniva'da solih banda birodarim Yunus bor edi dedi. Deganda Abdus aytdiki, "Ey, Yunusni qattan taniysiz?" dedi. Deganda Yunus nabiy edi, "Men ham payg'ambarman, men ham nabiyman, u mening birodarim," dedi. Shunda Abdus yiqilib Rasulullohning oyoqlarini, qo'llarini o'pishni boshladi. Shu payt uzoqdan bog'ni egalari qarab, "Abdusni qo'ldan chiqardik," deyishdi. Bu odam Abdusni buzdi, fikrini buzdi deyishdi. Va Abdus kelgan paytida, "Senga nima dedi u odam, qo'l oyoqlarini o'piyapsan?" deganda, bu odam shunday bir gap gapirdiki, "Uni payg'ambardan boshqa odam bilmaydi," dedi. "Bu albatta payg'ambar," dedi. "Yer yuzida bundan afzal inson yo'q," dedi. Butun boshli mamlakat, butun boshli zodagonlar tanimagan, bilmagan, qadriga yetmagan insonni bitta qul kimligini taniyapti. Ha, ilm mana shu uchun ham kerak. Tanish kerak, kim bilan gaplashyapsiz, kimga ergashyapmiz biz? Tanishimiz kerak. Tanimasdan turib uni haqorat qilish, gaplashmasdan turib, bilmasdan turib uni toshboron qilganlarning toshiga qarab, "Ha, bu o'zi shunaqa odamda," deyish bu insonning hidoyatiga qarshi ishlaydi. Butun Toif aholisi toshboron qilib haydagan zot o'sha bog'da Abdusning hidoyatiga sababchi bo'ldilar. Toif uchun kelganlarida yagona yutuq Abdus edi. Abdus ketgandan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xurmo daraxtiga suyanib yoki o'sha joydagi bir tokki daraxtiga suyanib, qiyomat kunida o'sha daraxtlar, o'sha tuproqlar, o'sha toshlar, o'sha uzum daraxtlari guvohlik beradigan butun tog'larini o'rnidan siljitib yuboradigan duoni qildilar. Bu duo siyrat kitoblarimizda yozilgan. Ba'zi ulamolar hadisning sanadi to'g'risida har xil gaplarni gapirsalarda, u gapirgan odamlarning o'zlarining obro'lariga putur yetgan. Bu duo siyrat kitoblarida turli xil turuqlarda bir-birlarining shavohidlari bilan quvvatlangan duo hisoblanadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam og'ir holatdalar. Holatni tushuning. Hozir meni suhbat, bu suhbatni eshitayotganlar qayerda o'tirganingizdan qat'iy nazar, ko'zingizni yuming, quloqingizni oching. Hayotingizni Toif shahriga, o'zingizni, vujudingiz, ruhingizni Makka'dan chiqib ketgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning soyalariga oboring. Va Makka'dan chiqib ketib, Toifdan toshboron bo'lib haydalib va borar joyi qolmasdan osmonga qarab duo qilayotgan Rasulullohning duolarini eshiting. Aytdilarki, "Allohumma ilayka ashku du'fa quvvati va qillati xilati va hawani ala nas ya arhamar rahim." إلى من تكلم؟ إلى عدو يتجهمني أو إلى قريب ملكته أمري، إن لم يكن بك على غضب فلا أبالي، غير أن عافيتك أوسع لي، أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن تنزل بي غضبك أو يحل على سخطك لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك." اللهم قوة من زائف لجنين شكايات نسان يقلمه.
zayıf bo'lib qoldim. Kuchim yetmadi. Va yo'l yo'riqlarimning ozligidan, qayoqqa borishni bilmay qolganligimdan senga shikoyat qilaman. Odamlarning xorlashidan, odamlar ortida oyog'ining ostida sening panohingni so'rayman. Ya arhamar rohimin, ey rahimlilarning eng rahimlisi bo'lgan zot. Meni kimlarga tashlab qo'yding? Menga zulm qilgan, menga hujum qilgan dushmanlarning qo'liga tashlab qo'yding. Bu holatim agar sening g'azabingni keltirmaydigan holat bo'lsa, parvo qilmayman dedilar. Ya'ni tushgan vaziyatlari toshboron qilingan, quvilgan, haydalgan, uysiz qolgan zot bu holatimga, mana shu vaziyatimga sen mendan g'azab qilmaydigan bo'lsang, fala ubali deyaptilar. Parvo qilmayman deyaptilar. Muhimi sen g'azab qilmasang bo'ldi. Shu boshimda bor ekan, shu kunlarga keldim ekan, bu uchun men shikoyat qilmayman. Sen g'azab qilmasang bo'ldi. Lekin agar ofiyat bersang, sening ofiyating keng. Menga rahim qilgin. Ey rahimlilarning rahimlisi. Sen rahim qiladigan bo'lsang, ofiyat beradigan bo'lsang, bu sening lutfing karaming kengligidandir. Butun boshli zulmatlarni yoritquvchi yuzing, roziliging bilan sening panohingni so'rayman. Dunyo va oxiratni salohiyat qiladigan sening roziliging bilan so'raymanki, menga g'azabing yog'ilmasin. Sen mendan rozi bo'lganingga qadar sen buyurgan haq yo'lni ado qilay. La havla va la quvvata. Havl ham, quvvat ham faqat sendadir deb duo qildilar. Bu duoning bir qancha turuqlari ham, bir qancha yo'nalishlari ham bor, lekin umumiy ma'no shu. Bu duoni qilganlaridan keyin ikkita farishta Jibril alayhi salatu vassalom bilan Rasulullohning oldilariga keldilar. Bu davomini hadis Muslimda rivoyat. Jibril aytdilarki, ey Allohning rasuli, Rob jalla va alo sizning duoyingizni eshitdi, holatingizni ko'rib bilib turibdi. Buyuring, sizni qilgan shikoyatingizga bu odamlardan intiqom oladigan fursatingiz bor. Mana ikkita farishta keldi. Bu ikkita farishta tog'larning farishtasi, Malakul Jibal. Ikkita tog'ni olib, Toif bilan Makkani ustiga qoplab qo'ya qolaylik. Buyursangiz bo'ldi dedi. Deganda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yo'q dedilar. Unday bo'lmasin ey Jibril dedilar. Bular johillar, nima qilayotganini bilmaydigan odamlar. Umid qilamanki, bularning farzandlaridan Allohga ibodat qiladigan, shirk keltirmaydigan zotlar chiqadi. Deb duo qildilar. Biz namozni kimdan o'rgandik? Biz ro'zani kimdan o'rgandik? Biz iymonni kimdan ta'lim oldik? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan o'rgandik. Bugun bir oz shaxsiy adovati uchun bir-birini o'ldirishga, bir-biriga la'nat aytishga urinayotgan odamlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning tarbiyalaridan naqadar uzoqlashganlarimizni ko'rib qo'yaylik. Bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oynalarini bir o'zimizni solib, yuz ko'zimizni biroz epaqaga keltiraylik. Butun boshli millatni bir lahzada yo'q qilib olishlik, intiqom olishlik, qasos olishlik imkoniyati bo'lib turgan zot, hay hay bularni dedilar, avlodlaridan, bularning zurriyotlaridan Allohga ibodat qiladigan zotlar chiqadi. Bularni o'ldirmaymiz dedilar.
Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sifatlarida kelgan Qur'oni Karimdagi "Va ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin" sifati mana shu joyda tajalli qildi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam butun olamlarga rahmat ekanlarini isbotladilar. Qalblarining naqadar daryo ekanligini isbotladilar. Naqadar birovlarga shaxsiy adovat bilan qasos olmasliklarini isbotladilar va johillardan uzr izlashlikka intildilar va kelajak avlodga keladigan balolarni oldini olishga urindilar. Tarixda u zot bilardilar. Nuh alayhi salatu va salomning duo qilib bu ummatni, bu xalqni Allohim o'zing halok qil deb duo qilganlaridan keyin butun boshli millat to'fon ostida qolganligini bilardilar. Musa alayhi salatu va salom "Meni bu qavmdan qutqar ey Alloh" deb duo qilganlarini bilardilar va bu duoning oqibatida Bani Isroil Tih vodiysida 40 yil halokat maydonida halok bo'lganligini bilardilar. Va uzoq o'zlarining ummatlariga ham xuddi shunday halokat kelishligidan xavotir qilib, "Ey Alloh, o'zing bularni kechirgin. Bular bilishmayapti axir. Meni payg'ambarligimni bilganlarida edi, bu ishni qilishmasdi" deb uzr talab qildilar. Va bularning avlodlaridan ulug' zotlar chiqadi deb duo qildilar. Mana bu payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning bizlarga qoldirgan o'rnaklari. Biz ishimiz yurmay qolsa yoki hayotimizda bizlarga so'z tosh bo'ronlari, fitna tosh bo'ronlari, tuhmat tosh bo'ronlari otilganda bu tosh bo'ronlarning otuvchilarini qasos olaman degan noto'g'ri maslakda yurmasligimiz kerak. Tosh bo'ronlar bo'lishligi sizni bizlarni bir ma'noda haq yo'lda ekanligimizning dalolati sifatida bilishib sezishimiz kerak. Nima siz qasrlarda o'tirib, maishatlarini qilib, shu holatda dinni tarqataman deb o'ylab fikr qilyapsizmi? Dinni haq yo'lda, haq gapirgan paytingizda, kofir bilan kelishmagan vaqtingizda, zolimga bo'yin egmagan vaqtingizda, bid'atchining gapiga evaz bermagan vaqtingizda sizga rahmat domla deyishlarini kutyapkanmidingiz? Rahmat, siz biz bilansiz deyishlarini kutyapkanmidingiz? Agar sizga rahmat aytishayotgan bo'lsa, iymoningizni bir oz tajallisini, tashvishini qiling. Jannatning birinchi darajasidagi zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Insoniyat tarixida Allohning mahbubi sifatida sanalgan zotlarning birinchi nomeridagi zot toshbo'ron qilindilar. Quvildilar, haydandilar, qonlari to'kildi. Bu maslakda, bu yo'nalishda yurgan insonga zolimlar, bid'atchilar, kofirlar rahmat demaydi. Tuhmat qilishadi. Qiyomatga qadar bu tuhmatlar Rasulullohning maslaklarini zimmasiga olgan rijollar ustida bo'ladi. Va o'sha rijollar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan olgan ta'lim-tarbiyalari evazida ularning jaholatini uzr deb qabul qilishlari kerak. Haqlariga duo qilishlari kerak. Allohim bular johillik qilyapti. Allohim bularga o'zing avlodlaridan o'zingga ibodat qiladigan zotlarni chiqar deb duo qilishlari kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam undan keyin Makkaga kirishlik uchun o'zlariga bir himoyachi izladilar. Makkaga kira olmagandilar chunki bu xabar Makkaga ham yetib kelgan edi. Va bu hodisa Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hayotlaridagi eng og'ir kunlardan biri sifatida tarixda muhrlanib qoldi. Alloh nasib qilsa, suhbatimiz shu joyda yakunlaymiz. Savol-javoblar mavzusiga shomdan keyin balki to'xtalarmiz. Yana bir endi shum kamroq joy topib inshaalloh o'tiramiz. Kamroq shum joyda savol-javoblarga kirishamiz. Bugun dildan suhbat mavzusida balki savol-javoblarni
davom ettiramiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizdagi manfaatli vaziyatlarni barchamizga Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Manfaatli amallarda bardavom bo'lishligimizda Haq taolo o'zi bizlarga yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdu lillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.